Assalomu alaykum. Ko'pchilik mendan klamifen haqida so'raganda, klafit degan dorimiz bor, klamifen sitrat deymiz, klastilbigit deymiz, tuxumdonni follikulalarni yetiltirib, yorultirishga yordam beruvchi dori vositasi. Ko'pchilik mendan shu narsa haqida so'raganda, shu dori vositasi haqida so'raganda, albatta shifokoringiz bilan maslahatlashib turib, keyin iching deb tavsiya beraman. Sababi birinchidan bemorni ko'rmasdan turib, bevosita ko'rib, tanishmasdan turib unga dori darmon deb buyurish ham noto'g'ri bo'ladi. Ikkinchidan, hamma kasallikda sababi har xil va sababiga bog'liq tarzda davosi ham har xil. Bitta shu follikul yorilmasligi degan holatda o'zi ham bir qancha sabablarni oqibatda yuzaga kelishi mumkin va asosiy kasallik topib davolash kerak. Doim aytib kelaman, klamifen sitratni qo'llash yoki shu klafitni berib qo'yish bu yechim emas. Ya'ni bizda oldimizga qo'yilgan maqsad ayolni homilador qilib qo'yish bo'ladigan bo'lsa, unda bersak bo'ladi. Lekin bu homilani muddatiga yetkazib olib, tug'ib sog'lom bola tug'ish kerak. Bizda asosiy maqsadimiz shu bo'lish kerak. Endi shunchaki bitta siklda stimulyatsiya qilib turib, follikullar yetiltirib yoritib, uni homilador qilish mumkin. Lekin haliga yetilgan natijaga erishmay qolishimiz mumkin. Ya'ni tuxumdonni faoliyati o'z o'rniga kelmagandan keyin o'zi qanday tarzda ishlashi kerak bo'lsa, o'shanday holatga kelmagandan keyin tuxumdan bu ayol homilador bo'lgan taqdirda ham u bolani tutib qolish uchun yetarli darajada gormon ishlab chiqarib bera olmaydi. Natijada yo bu bola tushib qoladi yoki doimiy tuqquncha bo'yin gormon chiqarishiga to'g'ri keladi. Shu nuqtai nazardan doim aytaman, klafit ichish bu yechim emas. Klafitni ham qo'llaniladi. Endi misol uchun men o'zim qo'llayman klafitni ma'lum holatlarda. Avval tuxumdonni joyiga olib kelish kerak. Tuxumdondagi muammolar bartaraf bo'lgandan keyin vaqtinchalik bo'lsa ham, ayrim kasalliklarda shu polikistoz deymiz yoki endometrioz bo'ladi. Bu surunkali kasallik. Ularni batamom tuzatib yuborish imkoni yo'q. Bu holatlarda ham ma'lum miqdorda tuxumdonni faoliyatini joyiga olib kelgandan keyin ana unda o'sha klafitni berib stimulyatsiya qilishimiz mumkin bo'ladi. Va klafitni eng yomon taraflardan biri bu endometrin rakiga sabab bo'ladi. Ya'ni bachadonda ichki qavat rakiga sabab bo'ladi. Bugungi videoda aynan shular haqida gaplashib o'tamiz. Mavzu ma'qul kelgan bo'lsa, o'zingiz uchun foydali nimadir topgansangiz, albatta layklarni ayamaysiz, sababi layklar bu videoni ko'proq odamga tarqatishiga siz tarafingizdan qo'shilgan hissa bo'ladi. Demak, boshladik. Ma'lumki, klafitdek, ya'ni klafit deymiz, klastilbigit deymiz, klamifen sitrat deymiz bu dori vositasini tuxumdondagi follikulalar yetilmaydigan ayollarga follikulalar yetiltirish uchun beriladi. Ayrim holatlarda ayrim ayollarga bu narsani o'zi bilan follikul yetilib yorilsa, ayrim ayollarda follikul yetilishi mumkin, lekin yorilmasligi mumkin. Ya'ni siklda o'sha tuxumdonni follikullarni stimullash maqsadida beriladi. Bundan oldimizga olgan maqsad shu. Bu qanday ta'sir qiladi? Bu haligi estrogenga o'xshash dori vositasi hisoblanadi, ya'ni estrogen retseptorlariga ta'sir qilish orqali ichamiz. Ayol kishi ichgandan keyin estrogenni retseptorlarni bekitib olgandan keyin bloklab oladi. Natijada organizmda estrogen kamayib ketgan degan signal boradi bosh miyaga. Bu signal borgandan keyin, ya'ni bu retseptorlarni o'zi aslida bu klafitimiz bloklab olgan. Estrogen qonda yetarli bo'lsa ham, bu signal borgandan keyin FSG'ni ishlab chiqarishni oshiradi. Bosh miyamiz tarafidan shunaqa signal bo'ladi, FSG gormoni, ya'ni follikulyar stimulyatsiya gormoni miqdori oshadi. Natijada follikulyar stimulyatsiya bo'ladi, ya'ni kattalashadi, o'sadi. Lekin hozir aytganimizdek, bu estrogen retseptorlarni bloklab oluvchi dori vositasi hisoblanadi. Bu bachadonni ichidagi endometriyadagi retseptorlarni ham bloklab oladi. Endi bu selektiv emas, ya'ni bitta joyda o'ziga ta'sir qilmaydi, butun organizmga ta'sir qiladi. Natijada bachadonni ichidagi retseptorlarni ham bloklab olish oqibatida endometriya yaxshi o'sa olmaydi. Antiestrogen preparatlar estrogen miqdorini kamaytirish oqibatida FSG'ni oshiradi va estrogenni kamaytirishi natijasida endometriyani o'sishi orqada qoladi. Ya'ni follikullarni yetiltirib yoritib olganimiz bilan bizda endometriyani muammosi kelib chiqadi. Bu endi hamma ayollarda emas, ayrim ayollarda. Agar shunaqa holat kuzatiladigan bo'lsa, bunda endometriyani o'sishini yaxshilovchi
Yani doğru vasıtası koşulardı. O yanda hamledar kılsınız için, hamlanı müddet yetkilsiniz için yine doğru koşulumuz gerek buladı. Endi yukarıda etkendi ki, lafit kullanışımız göz gerek sebepler var. Yani malum halatlarda kullanışımız mümkün, malum halatlarda kullanışımız mümkün demez. Kaysi kasallıklarda kullanışımız gerekmez bunu. Bu hiperstimülasyonun ihtimalliği bor holatlarda. Yani hiperstimülasyon degan kasalligimiz bor, holatimiz bor. Albatta yangi haftaga reja qilib turibman, hiperstimülasyon haqida ham bitta video qilib beraman. Bu juda ham jiddiy holat hisoblanadi, hattoki ayolning o'limigacha borishi mumkin. Ya'ni FSG'ning miqdori shunchalik oshib ketadiki, bitta emas, bir nechta follikullar yetilib yorilib qoladi. Ya'ni shu yetilishni boshlaydi, natijada ayolda shunaqangi gormonal o'zgarishlar bo'ladiki, ayolda hatto o'limiga ham borishi mumkin bo'ladi. Bu vaqtda yangi haftada kuzatib borsangiz, albatta kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz, yangi joylangan videolardan sizga xabar bo'lib turadi, ya'ni video joylandi degan. Shu ishlarni qilib qo'ysangiz, bu videoni joylaganimizda hiperstimulyatsiya bo'yicha siz albatta ogohlantirilasiz. Va hozir aytganimda jiddiy holat hiperstimulyatsiya bu qachon bo'lishi mumkin? Buni o'ziga yarasha talablari bor. Ya'ni klamifenni qachon berishimiz kerak? O'sha klafitni qachon berishimiz kerak? Qanday dozada berishimiz kerak? Qachon bermasligimiz kerak? O'ziga yarasha talablari bor. Bu ko'proq shu hiperstimulyatsiya bilan bog'liq. Bunda AMG'ni miqdorini ko'ramiz. Tuxumdan holat ko'riladi, FSG'ni miqdori ko'riladi, ayolning yoshi o'rganiladi, ya'ni yoshga bog'liq holda ham hiperstimulyatsiya ehtimolligi baland yoki past baholanadi. Shularga e'tibor qilgan holda, shularni baholagan holatda biz hiperstimulyatsiya bo'lish ehtimolligini baholaymiz va shu holatda berishimiz mumkin. Va hozir aytganimdek, hiperstimulyatsiya bu juda jiddiy holat hisoblanadi. Endi nechta marta stimulyatsiya qilishimiz mumkin klamifen bilan, ya'ni shu klafit bilan nechta marta stimulyatsiya qilishimiz mumkin? Endi 2-3 marta qilinsa yaxshi bo'lardi, lekin maksimum 6 martadan ko'p qilmaslik kerak. Ya'ni har birta stimulyatsiya paytida bir emas, bir nechta follikulalar yo'qolib yorilib ketadi. Normal siklda ham, hech qanaqa dori-darmonsiz siklda ham bitta follikuladan minglab follikul yetilib yorilgani bilan bir necha minglab follikullar yo'qolib ketadi. Bu holatda, ya'ni klamifen bilan stimulyatsiya qilgan holatda o'sha samarasiz dominant follikullar darajasiga yetolmasdan orqasidan yo'qolib yorilib ketadigan follikullar soni undan bir necha barobar ko'p bo'ladi. Natijada biz qancha stimulyatsiya qiladigan bo'lsak, follikullarni tuxumdonda follikullar zapasini shunchalik kamaytirib yuboramiz. Oldinroq, ya'ni biz stimulyatsiya qilmagan paytimizda oldinroq bu ayolda homilador bo'lish imkoniyatlari bo'ladigan bo'lsa, hattoki bu haligi ko'r-ko'roni nazoratsiz qilishimiz oqibatida buni keyin butunlay homilador bo'lolmaydigan holatgacha olib borib qo'yishimiz mumkin. Bunaqa zararlari ham bor, ya'ni tuxumdonni erta qarishiga olib kelib qo'yishimiz mumkin. Yana eng yomon narsa, mana qancha ko'p odam bilan gaplashgandan keyin bilinaveradi, YouTube kanalda kommentariyalar kelyapti, odamlar yozyapti o'zlarining tarafidan. Telegram kanalda savollar bo'ladi turli xil. Juda ko'pchilik ayollar bu narsani klafitni hech qanaqa shifokorni nazoratsiz yoki shifokorni tavsiyasisiz qo'llaydi. Mana shu narsaga shu kanalda qilib ko'pchilik odamlar bilan gaplashib boshlagandan bir mana shu narsaga ko'plab guvoh bo'lyapman. Egizak ko'rish maqsadida yoki ozgina qandaydir muammo bo'ladigan bo'lsa, homilador bo'lish maqsadida o'zi o'z xohishi bilan shifokorga uchramagan holatda bunaqa klafit, letrozol degan dorilarimiz bor edi, ularni video qilgandik. Bularni mustaqil ravishda ichish holati ko'p kuzatiladi. Va hozir aytganimdek, bu narsa birinchidan jiddiy asorat bo'lgan gipertoniyaga olib keladigan bo'lsa, ikkinchidan tuxumdonlarni erta qarishiga olib keladi. Va uchinchidan shunaqa tekshiruv o'tkazilganki, bu tekshiruvda 1,900,000 ortiq ayolni o'z ichiga oladi u, ya'ni 2 millionga yaqin ayolni o'z ichiga olgan, ya'ni bu jiddiy tekshiruv degani anchagina. Bu Qahrayn kutubxonasi degan kutubxonamiz bor, ya'ni u yerda har bitta narsani o'rganilib, o'sha dalillarga asoslangan tibbiyot ma'lumotlari yig'iladi. Nima to'g'ri, nima noto'g'ri o'sha narsalar yig'iladi. O'sha Qahrayn kutubxonasida e'lon qilingan maqolada, o'sha 1,900,000 ortiq ayol qatnashgan maqolada endometriy rakini uchrash ehtimolligi klafit qabul qilgan ayollarda yuqoriligi aniqlangan.
Bu degani har bir klofit qabul qilgan ayol albatta endi meteor raki bo'ladi degani emas. Yoki 3 ta sikl, 5 ta sikl, 6 ta, 10 ta sikldan keyin ichursa endometr raki bo'ladi degani emas. Lekin endometr raki klofit qabul qilmagan ayolga nisbatan bularda sezilarli darajada ko'proq uchrashi aniqlangan. Bunday narsalar, ya'ni klofitdan tashqari HG bilan shu xorionion terapiya deymiz, xorionion terapiya bilan stimulyatsiya qilinadi, lekin ularda aniqlanmagan bunaqa narsa. Buni sabablaridan biri klofitni bachadonning endometriyasiga ta'siri bilan bog'langan. Bundan tashqari ayrim kasalliklarda follikul yetilib yorilmasligi bilan bo'ladigan ayrim kasalliklarda progesteron yetishmovchiligi oqibatida proliferativ kasalliklar rivojlanadi. Ya'ni proliferativ kasalliklar qatorida bu rak kasalliklari ham turadi. Ya'ni bepushtlik bilan boradigan ayollar tuxumdan yetishmovchiligi bo'ladigan bo'lsa, bular shundoq ham o'zi rak kasalligiga xavf guruhida turadi. Sut bezi rakida, bachadonda, tuxumdon raklarida xavf guruhida turadi. Shundoq ham busiz ham. Endi bu ayolda semizlik bo'ladigan bo'lsa, insulin rezistentlik bo'ladigan bo'lsa, ya'ni polikistozga xos bo'lgan boshqa kasallik bo'ladigan bo'lsa, bu xavf yanada kattalashadi. Endi buni ustiga biz yana nazoratsiz holatda klofit beradigan bo'lsak, bu yana ham kattalashadi. Shuning uchun har bitta dori vositasini berishda albatta 100 marta o'ylab ko'rish kerak, kerakmi, kerakmasmi, foydasi bormi, yo'qmi. Endi har bitta dori vositasini albatta zararlari bor, tabiiyki sizlar taraflaringizdan juda ko'p savollar bo'ladi. Mana dori vositasining zarari yo'qmi, buni zarari yo'qmi degan ma'noda har bitta dori vositasining zarari bor. Lekin foydasi zararidan ustun bo'lgan holatlarda beriladi. Buning uchun albatta ayolning holatini to'g'ri baholashimiz kerak, tashxisni aniq qo'yishimiz kerak, shu dori kerakmi, kerak emasmi? Kerak bo'lsa qancha dozada, qancha vaqt davomida? Tuxumdan da follikul yetilib yorilmaydigan bo'lsa, bitta sikl, ikkita sikl, uchta sikl, beshta sikl, o'nta sikl qilib stimulyatsiya qilavermaslik kerak. Nima uchun yetilib yorilmayapti? Nima sababdan bo'lyapti? Tuxumdan yetishmovchiligini o'zini belgilari bor, kasalliklari, sabablari bor. O'sha FSG'ning pastligi, balandligi yoki normaga antropiyada normada bo'lib turib yetilib yorilmasligi mumkin yoki prolaktinni balandligi. Bu kasallikni aniq sababini qo'yib turib, tuxumdan yetishmovchiligi nima olib kelyapti? Avvalo o'sha kasallikni davolab olishimiz kerak. Ana undan keyin u kasallikni yengib olganimizdan keyin bitta sikl yoki ikkita siklda klofit beradigan bo'lsak, albatta buni foydasi bo'ladi. Mavzu bo'yicha savollar bo'ladigan bo'lsa, hammasi odatdagidek sharhlarda qoldirsalar bo'ladi. Yana nimalar qiziq bo'ladigan bo'lsa, so'rasalaring, imkon topib, vaqt topib, bizni o'zimizni sohamizda bo'ladigan bo'lsa, javob berib o'tishga harakat qilaman. Lekin mening yo'nalishim bo'lmasdan boshqa sohalardan bo'ladigan bo'lsa, uni o'zlarini shifokorlarni, o'zlarining yoshida shifokorlarni maslahat olsalaring to'g'riroq bo'ladi. Omon bo'ling.